Assalomu alaykum, Muhammad aka, ishlar Alaykum yaxshimi? assalom, yaxshimizlar, hormanglar. Borun, qani bir narx-navolar bilan Olmasa yurtmisizlar, hormanglar. tanishtirasiz endi. Bo'ldi, yine iPhone 14 Pro Max'imiz bu. Ova. 88 million qilib bo'ladi. Ova. Bahasi sen aytib kelsalar 6 million so'm. Bozor 24 aytib kelsalar 6 million so'm. 6 million so'm bozor 24 aytib kelsalar. Bular ne? 13 Pro'miz 5 million so'm. Ova. Sen aytib kelsalar 5 million 4 million 800 ga beramiz. Sağ. Bunda 13 Pro'miz bu arka kirishga singan. Ova. Batareya usilenli bo'ladi. Ova. Bahasi 4 million 300 olsa berib beraman. Kirishga o'zi 200 ming so'm qo'yib beradi. Bo'ldi, yanındakining. Bu 14 Pro'miz bo'ladi. Buni bahasi 5 million so'm. Ova. Ova, sen aytib kelsalar 4 million 800. Sağ. Buni yo'mqisini chiq buni. Yonkisi 83 bo'ladi buni. Tamam, ne ekan? Keyin 13'imiz bor yine. Buni yonkisi 86. Bu 4 million so'm. Sen aytib kelsalar. Bunda 15 Pro Max'imiz bor. Buni bahasi 8 million so'm. Sen aytib kelsalar 7,5 beramiz. 14 Pro'miz bor yana. Bu 5,5 million so'mga bitadi. Bunda 11 Pro Max'imiz bor. 2 million 300 ming so'mga bitadi. Vakuum arka kirishga singan bunda. Faqatgina. Bunda Honor'larimiz bor, yana 56'miz bor. Ish qilib sen aytib kelsalar baholarni kelishtirib Qani bir nomerini ayting endi. 99'lik 573 75 75. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.